Assalomu alaykum hammaga. Qizlar, bugun sizlar bilan 2 yoshli qizchalarimiz uchun pinetkacha to'qish ko'rsatib beraman. 2 xil ipdan to'qsa juda ham chiroyli chiqadi. Xohlagan ipingizdan foydalanaverasizlar. Men bugun Alizeni 100% akril ipidan foydalanib to'qib ko'rsataman. Uchinchi raqam bilan kruchkada to'qiyapman. Ta havo ipini terib olamiz. Ta havo ipini terib olganimizdan keyin nakit olib 1 2 3-chi petlaga bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Xuddi shu petlaga yana bitta bir nakitli ustuncha. Endi keyingi 13 petlani har biriga bittadan bir nakitli ustuncha to'qib olamiz. Mana 13 bir nakitli ustuncha to'qidik. Endi oxirida bitta petla qoldi. Bitta petlaning ichiga 7 bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Yettita bir nakitli ustunchadan to'qib bo'ldik. Endi keyingi 13 petlani har biriga bittadan bir nakitli ustuncha to'qiymiz. İpimizni bir to'la bekitib ketamiz. Uchta petlani to'qib bo'ldik. Oxirida birinchi to'qigan petlamiz qoldi. Uni ichiga 2 bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Endi qatorimizni boshida 2 havo petli olgandik, pastdan sanab ikkinchisiga birlashtirib qo'yamiz. Pinetkamizni birinchi qator shunaqa to'qiladi. Endi ikkinchi qatorni boshlash uchun 3 havo petli bilan qator ko'tarib olamiz. Nakit. Keyingi petlaga birinchi turgan petlamizdagi 2 bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Undan keyingisiga ham 2 bir nakitli ustuncha.
Endi keyingi 13 ta petliyamizdan har biriga bittadan bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Endi keyingi 7 ta petliyamizni har biriga 2 tadan bir nakidli ustuncha to'qib chiqamiz. Opshi 14 ta to'qiladi. Demak, boshladik 1-chi petliyasiga. 1 2 ta bir nakidli ustuncha. Ikkinchisiga ham 1 2 3-chisiga 1 2 4-chisiga 1 2 5-chisiga 1 2 6-chisiga 1 2 7-chisiga 1 2 Endi keyingi 13 ta petliyani har biriga bittadan bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Oxirida 2 ta petliyamiz qoldi. 2 ta petliyani har biriga 2 tadan bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Qatorimizni birlashtiramiz. Pastdan 3-chi petliga. İkinci qatorimiz ham tugadi. 3-chi qatori boshlash uchun yana 3 ta havoyi petli bilan qatori ko'taramiz. 1-chi petliga 2 ta bir nakidli ustunchi. 2-chi petliga 2 ta bir nakidli ustunchi. 3-chi petliga 1 ta bir nakidli ustunchi. 4-chi petliga 2 ta bir nakidli ustunchi. Endi keyingi 13 ta petliyani har biriga bittadan bir nakidli ustunchi to'qib chiqamiz. Endi keyingi 7 ta petliyamizni через 1 bittali, ikkitali qilib to'qiymiz. 1-chi petliyasiga 2 ta bir nakidli ustunchi. 2-chi petliyasiga 1 ta bir nakidli. 3-chisiga 2 ta. 4-chisiga 1 ta. 5-chisiga 2 ta. 6-chisiga 1 ta. 7-chisiga 2 ta. Endi qolgan 7 ta petliyani bu yoqdan boshlab nima qilib to'qigan bo'lsak, zerkalni qaytaramiz. Ya'ni 7 ta bu yoqdagi petliyani birinchisidan boshlab ko'rsataman. Birinchisiga 2 ta bir nakidli ustunchi. Ikkinchisiga 1 ta. Uchinchisiga 2 ta. 4-chisiga 1 ta. 5-chisiga 2 ta.
Altıncısı bitti. Yedincisi gitti. Kengi 13'te bitleyen her biri bittiden bir nakitli üstünce tokladı. Oxirida 4ta petlamiz qoldi. Birinchi petlaga 2ta bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Ikkinchisiga 1ta bir nakidli ustuncha. Oxirgi ikkitasini har biriga 1tadan 2tadan bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Şu bilan pinyetkamizni podoshva kısmı tugadi. Qatorimizni birlashtiramiz. On to'rt santimetr bo'ldi uzunligi. Endi qator ko'tarish uchun 2ta havo petli olamiz. Endi har bitta ustunchalardan petli terib olamiz. Nakit olib turib, birinchi oxirgi qatorida 3ta havo petli bilan ko'targan joyimizga kirib, xuddi relyefni stolbik to'qigandagi to'qib olamiz. Endi keyingi petli. Xuddi shunaqa har bitta petlardan ustunchalarimizni terib olib, qatorni tugatib qo'yamiz. Oxirigacha to'qib bo'lganimizdan keyin qatorimizni birlashtirib olamiz. Qator ko'tarish uchun 2ta havo petli olib, endi 2 qator birga bir relyefni ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Nakit olib, ustunchamizdagi birinchi ustunchaga old tarafdan kirib, bir nakitli ustuncha to'qiladi. Nakit olib, orqa tarafdan ikkinchi nakitni ilib, bir nakitli ustuncha to'qiladi. Yana old tarafdan bitti. Orqa tarafdan bitti. Xuddi shunaqa qilib bu qatorni tugatamiz. Undan keyin yana bitta qator o'zgartirishsiz xuddi shunaqa to'qib chiqamiz.
Qizlar, mana ikki qatori ham to'qidik. Endi qisqartirishni boshlaymiz. Qisqartirishimiz uchun markerlardan foydalanamiz. Demak, o'rtasini topib olishimiz kerak. Demek bize de mana bu betli ortası iken topganımızdan keyin ortasından başlayıp bir taraf ki fakat alt taraftaki relifni üstünçelerimizden sanıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.sı ki marker bulan belgilep koyamız. Yok, yine 6'dı. Mana 1 2 3 4 5 6. Upsi. Bu markerdan bu markergacha 12 ta alt tarafdagi relyefni ustunchilarni sanadik. Endi qisqartirishni boshlaymiz. Qator ko'tarish uchun 2 ta havo petli olib oldim. Markergacha to'qma petlasiga binon to'qib boriladi. Mana markergacha to'qib keldim. Endi markerni olib tashlaymiz. Qisqartirishni boshlaymiz. Olti nakit olib, olti tarafdan bir nakitli ustunchani yarimgacha to'qib olamiz. Yana nakit, orqa tarafdagi relyefni ustunchamizdan ham yarimgacha to'qib olamiz. Kurchog'imizni 3 ta petli, 3 ta petlarning hammasini bittada to'qib olamiz. Bitta qisqartirdik. Bu ikinci qisqartirish. Xuddi shunaqa qisqartirib, keyingi markergacha qisqartiriladi. Bitta oldi tarafidan, bitta orqa tarafidan. Markerni olib tashlaymiz. Marker turgan joy oxirgi qisqartirishimiz bo'ladi. Yonidagi orqa relyefni ustunchasi bilan. Ana endi qatori oxirigacha oddiy to'qma petlasiga binon to'qib boriladi. Hech qanaqa qisqartirishlar yo'q. Endi keyingi qatorimizni faqat nakitsiz ustunchalar bilan to'qiladi. Qator ko'tarish uchun bitta havoy petli olib, har bitta petlaga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib chiqamiz.
qisqartirishlari yo'q, o'zgarishlar yo'q. Har bitta petlaga bittadan nakidsiz ustunchi. Qator oxirgacha keldim. Hali qator ulaganim yo'q. Birinchi ipimni uzib tashab, boshqa ip puladim. Endi yana o'rtasini topa olishimiz kerak. Yana qisqartirishimiz uchun. Mana. Mana bu petli o'rtasiga. Endi bu yoqqa 8 peta sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8-inchisini o'ziga marker bilan belgilab oldim. Endi bu yo tarafdan ham 8 ta petli hisoblaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Общий 16 ta petlani marker bilan belgiladim. Endi qatorimizni yangi ulab olgan ipimiz bilan birlashtiramiz. Qator ko'tarish uchun 3 ta havoy petli. Markergacha bir nakidli ustunchalar bilan to'qib boramiz. Faqat petlalarni faqat orqa tarafiga kirib olamiz. Mana markergacha to'qib keldik. Markerni olib tashab, qisqartirishni boshlaymiz. Ikkita petlani bitta qilib to'qib olamiz. Keyingi ikkita petlani yana bitta qilib to'qiymiz. Keyingi markergacha har ikkita petlani bitta qilib qisqartirib boramiz.
qisqartirib bo'lganimizdan keyin qatori oxirigacha bir nakidli ustunchalar bilan to'qib boramiz. Qatori tugatganimizdan keyin keyingi qator uchun 3ta havoyi petli bilan ko'taramiz qatori. I bu yerdagi birinchi qisqartirgan joyimizgacha bir nakidli ustuncha to'qib borib olamiz. Bu qatorda ikkala petliga ham oddiy kiradi, ya'ni mana birinchi qisqartirilgan joyga keldik. Endi 4 marta yana qisqartiramiz shotdan boshlab. Bitti. İkkita. Uçtu. Dörtte. Şimdi katarı ahırı geçi. Her bitti petliği bitti de bir nakitli üstüncü tokup tüketemiz. Endi yana 4ta petli qisqartirishimiz kerak. Uning uchun mana birinchi bu yerdan to'qib kelganimizda birinchi qisqartirilgan petliamizdan oldingi 2ta petliani hisoblab turib, o'sha 2-chi petliani belgilab olamiz. Va shu yoqqacha oddiy bir nakidli ustunchalar bilan borib olamiz. Mana markergacha to'qib keldik. Markerni endi olib tashlaymiz. 4 marta qisqartiramiz. 2ta petliyani bitta qilib to'qib olamiz. Birinchisi. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Endi qatori oxirigacha oddiy bir nakidli ustunchalar bilan to'qib olamiz. Qislaman oxirgi qisqartirishimizni to'qib oldik. Endi bir qator
hech narsa o'zgartirmasdan, qisqartirmasdan bir qator oddiy bir nakitli ustunchalar bilan to'qiymiz. Undan keyin 3 qator pastidagi relyefli ustunchalar bilan to'qib bitirib qo'yamiz. Uyog'ini ko'rsatib o'tirmayman. Samostoyatelni o'zingiz to'qib olasizlar. Mana qizlar, birinchi bitta qator, keyin 3 ta qator relyefni qilib to'qib oldim. Endi bu yog'ini to'qiymiz. Qanaqa ulanishini ko'rsatib beraman. Pastigi rangimizdan foydalanib to'qiymiz. Yigirmata havoyi petli olamiz. Nakit olib 1 2 3-chi petliga kirib bitta bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Men tumachasini obmanka qilganman. Agar rostakam tumachali kirgizadigan qilib qilmoqchi bo'lsangiz, shu yerdan hozir petli ochib ketasizlar tumachilarga moslab. Men petli ochmayman. Har bitta petliga bittadan bir nakitli ustuncha to'qib chiqaman. Mana hammasiga to'g'ri bo'ldi. Endi ipni sal uzunroq qilib tikishga mo'ljallab kesib olamiz. Ninaga o'tkazamiz ipni. Mana bir yo taraf tumachasini bu yoqqa qaratganmiz, ikkinchisini bu yoqqa tikishimiz kerak. Kelasini bir xil qilib moslab xil joylashib qolmasligi uchun yaxshilab e'tibor berib tikasizlar. Mana.
ipini keyin orqa tarafını o'girib bekitib yuboramiz. Bu tarafını hem yaxşılab tikib qoyamız. İplarını yaxşılab bir kit varamız. Mana pinetkamiz bitti qizlar. Shu bilan bugungi videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa, bizga podpisatsiya qilinglar, like bosinglar. O'zingizlarning savollaringizni yoki bu taklifler bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qilinglar.